Rossiyadan O'zbekistonga tezkor pul o'tkazmalari yanada oson. Milliy bank, Visa yoki Mastercard'dan Humo yoki Uzcard'ga muammosiz pul o'tkazing. Buning uchun Play Market'dan Milliy bank ilovasini yuklab oling. Humo yoki Uzcard raqamlarini kiritib, o'tkazma summasini yozing. O'tkazish tugmasini bosing. Yaqinlaringizni xursand qiling. Bundan tashqari Milliy bank ilovasi orqali kommunal to'lovlar, uyali aloqa operatorlari, internet provayder, televizor, IPTV va davlat xizmatlari uchun ham to'lovlar amalga oshirishingiz mumkin. Milliy bank, Rossiya va O'zbekiston orasi bir qadam.